Assalomu alaykum. Sizlar bilan AnonyMuslim. Bugun Photoshop programmasini kompyuterga o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Men o'zim tayyor usullari faylini tayyorlab qo'yganman. Shu fayl orqali biz kompyuterimizga safka qilishimiz mumkin. Bu faylni Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Shu yerdan bemalol topib, o'zim o'rnatishingiz mumkin. Faqat bitta narsani aytib o'tishim kerak. Ya'ni Windows o'zini antivirusi ochiq bo'lishi kerak. Bu o'rnatish uchun da Windows 64 razryadli bo'lishi kerak. Agar tushunmasangiz buni kompyuter tushunadigan birortasi ko'rsatganingiz yaxshi. Hozir o'zim ham antivirus o'chirishni bilmayman, kimgadir o'chirtirganman. O'chirtirib olsangiz keyin programmani bemalol o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lsam boshladik. Belgilayman. Ishqalon tarafini bosib zapusk atmini administrator qilib ochishim kerak. Men hozir izlab chiqib olyapti fayllarni. Mana izlab chiqib bo'ldi. Hamma fayllarni, kerakli fayllarni izlab chiqib bo'ldi. Endi bu akni ochildi. Mana bu yerdan biz ba'zi paytda o'zi galочка qo'yib oladi. Misol uchun Visual C++ ga o'zi pitchga, masalan, men buni misol uchun o'zi yopib qo'yish mumkin yoki o'chirib qo'yish mumkin. Windows sizga qaysi komponent kerak bo'lsa, misol uchun bular kerakli komponentlar, qo'shimcha, ya'ni ham kerak bo'ladigan, shu programmaga kerak bo'ladigan komponentlar deyiladi. Yordamchi fayllar. Agar kerak bo'lsa o'zi o'rnatadi, kerak bo'lmasa o'zi o'rnatmaydi. Shu qaysi galочка yopib tursa shunda qolaveradi. O'zimiz yoqib o'chirishimiz shart emas. Odatda men solushni jarayonni inglizchaga o'tkazib olaman, keyin installni bosaman. Mana bizda ikkinchi etapiga o'tdi usulovkani. Bu yerda endi biz tilni tanlaymiz. Ingliz tilini tanlash tavsiya qilaman, juda ham qulay. English International tanlaymiz. Продолжить bossak, usulovka boshlanadi. Juda ham oson o'rnatish. Unchalik qiynalmaysa-da. Endi kutib tursa bo'ldi. O'rnagandan keyin ishlatsa bo'ladi. Mana usulovkani tugadi. Pustga kiraman. C приложениyaning ichida ana Photoshop 2022 biz shuni bitta bosadigan bo'lsam, mana programmaga kiradi. Mana Photoshopga kirdi. Faqat hozir rus tilida ochilib qoldi. Inglizni tanlaganmiz. Ingliz tili bor, o'zgartirsa bo'ladi. Tilni o'zgartirishimiz kerak hozir. Bu uchun Ctrl K knopkasini bosamiz. Mana Photoshopda nastroykasi ochiladi. Bu yerdan biz interfeysga o'tamiz. Interfeysga o'tib turib, tilini English International yozib turib, OK'ni bosamiz. X'ni bosamiz va yana qaytadan Photoshopga kirib olamiz. Mana Photoshopimiz yana qaytadan ingliz tilida yondi. Bugungi Photoshop o'rnatish bo'yicha darslarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda Photoshopni sozlab, keyin ishlashga o'tamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.